Bu muzlagan qirg'oq Fin ko'rfazining Rossiya tomonida. Ammo bu balet raqqosasi nega unda raqsga tushyapti? U bu qirg'oqda yuk kemalari porti qurilishiga qarshi. Mahalliy aholi qirg'oqni, butun Fin ko'rfazining tabiatidan va suv ifloslanishidan xavotirga tushganlar. Sankt-Peterburgdan 100 kilometr uzoqlikdagi Batareynaya qo'ltig'i tabiati boy. Unda yashovchi oqqushlar Elmirani oqqush ko'lini ijro etishga undadi. Avval hech ikki faollik bilan shug'ullanmagandim. Buni loyiha demagan bo'lardim. U ko'proq iltijo. Elmira donig'i ketgan Mariinskiy teatrining raqqosasi. Hamkasblarim qo'llab-quvvatlashdi. Ko'p do'stlarim, bu unikal joy, asrab qolinishi kerak deya menga sim qoqishdi. Bu mujdani chiroyli yetkazib berganimdan xursandman. U e'tiborsiz qolmadi. Aholi loyiha to'xtatilishini prezident Putindan so'rab petitsiya boshladi. Tabiat, go'zallik, bo'yg'ullik ustun keladi deya umid qilamiz. Biz loyihaga boshchilik qilayotgan firmaga bog'landik, ammo undan hali javob olganimiz yo'q.